Diqqat xalqim, tezkor xabar. O'zbekistonda kelgusi 3 kunlik ob-havo ma'lumoti. Hurmatli kuzatuvchilar, yaqin kun ichida respublikamiz hududlarida kutilayotgan ob-havo ma'lumoti bilan tanishing. 20-avgust kuni payshanba Toshkent shahrida kunduzi +37, +39 daraja issiq, kechasi esa +21, +23 daraja salqin. Havo ochiq bo'ladi. Shimoliy hududlar Qoraqalpog'iston va Xorazm kunduzi +33, +38 daraja bo'ladi. Kechqurun esa +18, +23 daraja atrofida. Janubiy viloyatlar Surxondaryo va Qashqadaryo viloyatlarida havo harorati kunduzi +39, +42 daraja bo'ladi. Vodiy viloyatlari esa kunduzi +35, +38 daraja, kechqurun esa +20, +22 daraja atrofida bo'ladi. 21-avgust juma kuni esa Toshkent shahrida havo harorati kunduzi +36, +38 daraja, kechqurun esa +19, +21 daraja atrofida. Kechga yaqin bulutli havo bo'lishi mumkin. Shimoliy hududlar kunduzi +32, +36 daraja, kechqurun esa +17, +22 daraja. Janubiy viloyatlar kunduzi +38, +41 daraja, kechqurun esa +23, +26 atrofida. Vodiy viloyatlarda esa havo harorati kunduzi +34, +37 daraja, kechqurun esa +19, +22 daraja atrofida. 22-avgust shanba kuni Toshkent shahrida havo harorati kunduzi +32, +35 daraja atrofida. Harorat biroz pasayadi. Kechqurun esa +19, +21 daraja atrofida. Shimoliy hududlar kunduzi +30, +34, kechqurun esa +15, +20 daraja. Janubiy viloyatlar kunduzi +36, +39, kechqurun esa +21, +25 daraja atrofida. Vodiy viloyatlarda esa kunduzi +31, +34, kechqurun esa +18, 21 daraja atrofida. Shamol tezligi respublika bo'ylab g'arbdan 7-12 metr/sekund tezlikda esadi. Ba'zi joylarda chang to'zonlar bilan birga 13-18 metr/sekundgacha kuchayishi, yog'ingarchiliklar kutilmaydi. Kuningiz xayrli va barokatli o'tsin. Boshqacha uz kanali eng tezkor ob-havo yangiliklari. Sizga yetkazmoqchi bo'lgan xabarlarimiz shulardan iborat edi. Kanalimizga obuna va like tugmachasini bosib qo'yishni unutmang. Xayr, salomat bo'ling.